Assalomu alaykum hurmatli muxlislar. Bugun 28-aprel haftani dushanba kuni 2025-yil. Xo'p. Har zamonda mana shuna kayfda bo'lganlar ham chiqib qolar, xafa bo'lmaysizlar. Bular nech pul? Ana Zegna. Zegnani yangi uzuni 13 ming. Zegnani yangi uzuni 13 ming so'm ekan. Bunisi? Bu Turk xadamiz. Ha. 22 ming. 22 ming so'm Turk hibi. Nechidan 56 gacha? 52, 54, 56, ha? Ha, ranglari bor. Boshqacha ranglari ham bor ekan. Endi mana bu joyda mana bunaqangi narsalari ham bor bu akani. Bular qanaqangi? Shobasi o'sha ikkala oldidagi Turk hibi. Mana bu ikkala oldidagi. Bunisi. Ona yashil ham. Yashili Lacoste. Ha, bunisi Lacoste, bunisi Turk hibi. Xo'p. 22 mingligidan. Bular 22 ming so'mdan, bunisi 16 ming so'm. Bulari Markiza degan material ekan. Bu nech pul narxi? 13 ming so'mdan ekan. Nechidan? 52, 54, 56 ekan razmer. Bulari shu narsani pechasiz ekan. Xo'p, yaxshi. Nomeringiz 90lik 508 62 38 ga telefon qilaverasizlar. Shu akaga aloqaga chiqasizlar. Mana shu futbolkalar o'zingiz ishlab chiqarasizmi aka? Yaxshi. Mana pachkadagi futbolkalar sizlarni kutyapti.